Xullas, bolam, Go'zalni buviniki qishloqqa borib tashlab kelasan. Xo'p. I, Buvi, man qishloqqa bormayman. Nimaga bormaysan? Sendan kim so'raydi, borasanmi, bormaysanmi deb? O, xavotir olma. Men o'zim seni o'sha yerda защита qilaman. I, siz mani ojiza ko'ryapsizmi? O'zimni himoya qila olamanmi? Yo'q, ey. U yerda qo'ylar bor, tishlaydi. Qo'y tishlaydimi? Lo'q ko'ryapsiz mani? Ha, bo'pti, qo'ymas. Buvimchi, sanga o'xshaganlar mazasini qochirib qo'yadi. Buvingiz, man buvingizni mazasini qochiraman. Javobmi? Buvingizga dam beraman. Nima? Sanmi? Ha. Yo'q, ey. Ha. Javobmi gapingga? Javob. Bo'pti, yur, qani ko'ramiz. Bo'ldi, ketdik, man kiyinib chiqay hozir. Bor, kiyinib chiq. Buni sal maqtab qo'ysangiz, o'zi yugurib ketadi. Qanaqa borganini bilmay qoladi. Ehtiyot bo'linglar, bolalarim. Buni shunaqa tarbiya qilmasam, boshqachasiga iloji yo'q. Taltaytirib yubordim o'zim. Baribir seni o'zingga ham kerak buni yaxshi tarbiyasi. Ertaga o'zing yoningga boradi bu kelin bo'lib. O'zi buni-chi menga shu tarbiyasizlik yoqadi. Voy, bunisiga ham bir nima bo'lgan. Manga qara. Salla o'zi bir-biringga mos salla, bilasanmi shuni? Ikkalingda ham ozgina kamroqmi deyman, bolam. Man tayyorman. Bitta duo bering, ketamiz. Yoshlik sani o'ylamagan kim, ertaklarda so'ylamagan kim, qariganda o'ylamagan kim. Arzuw edýän agalar, bir gowy dostum bolsa, bir gowy dost. Nima balo bu qo'shiq, nima deyapti? Bilmayman, men ham tushunmayman so'ziga. Maza qilib o'ynab ketyapsiz-ku? Go'zal, biza hozir qishloqqa ketyapmiz. Qishloqning odamlariga ashulani so'zi muhim emas. Muhimi temp bo'lishi kerak. Duqum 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 bo'lsa, maza qilib o'ynashadi. Endi san sushi yeb yurgan qiz qayerdan ham bilasan bularni? San ham tayyorlanib tur, borgandan keyin to'yda o'ynaysan. Yo'q, o'ynamayman man, rahmat. Voy, nimaga o'ynamaysan? O'ynaysan. Ayol kishini o'ynagan kuni o'lgan kuni. Ha, yo'q e. Ha. Chunki erkak kishilarga bu gap ta'sir bo'lmay qoldi. Ha. Bitta narsa so'ray. Buvingiz rostdan yomon ayolmilar? Ha, voy, buvimchi shunaqa jahllari yomon. Bitta ko'zlari ko'rmaydi. Bunda ano qaroqchilarni dumalog'i bo'ladi-yu, shunaqa taqib oladilar. Rostdan. Burunlari singan, yoshliklarida boksyor bo'lganlar. A? Quloqlari ham nos singan, борец bo'lganlar, chempion bo'lganlar. Ey, yo'q, menga qarang, orqaga qaytayman, bormayman buvingiz uyiga. Yo'q, e, o'tir. Ketaman man, tushib qolaman, Yo, yo, to'xtating borasan. mashinani. E, jim, jim, Ey, o'tir, jim. ketaman. Yop eshikni. Voy. Yop, jim o'tir. Hazillashdim, bo'pti. Unaqa emaslar bu. Bitta ko'zlari ko'rmas, ikkalasi ham ko'r. Unda tushib qoling. Ya, o'tir, hazillashdim, bo'ldi. Man siz o'rtog'ingizmanmi, hazillashasiz man bilan? San tayyor tur. Ertaga bam manga teganingdan keyin mana shu qishloqda yashashingga to'g'ri keladi. Sizga tegaman deb kim aytdi? Qishloqda yashayman deb yana. Tegmaysanmi? Hech qachon. Man Yevropada yashayman. Mabodo taqdir taqozosi bilan qishloqda yashashingga to'g'ri kelib qolsa, yashirmiding? Yo'q, taqdirni o'zgartirardim. O, san unaqa dema. Ota-bobolarimiz aytgan, nonni katta tishlasang tishla, gapni katta gapirma deganlar. O'zingiz ham ota-bobo bo'lib qolibsiz. Yo'q, e. Ha. Ha, ko'ramiz hali. Buvi, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Iha, voy. Yaxshimisiz? Assalomu. Voy, bari qiz bolaga o'xshab suykalma. Tanishing. Bo'lajak keliningiz. Kelin? Ey Xudoyim. Ey. Buvi, siz bozordan qo'y qarayapsizmi, aylanyapsiz? Bo'lg'usi kelin xuddi shu qo'yday bo'ladi. Qani? Nima qilyapsiz? Ha, натуральный. Bo'yamabdi. Tabiiymi, buvi? Tabiiy. Tabiiymanmi? Hozirgi 90% qizlar bo'yanadi. Man 10% orasidaman. Ha, Bilasiz, buvi, menga tabiiylar yoqadi. To'g'ri qilasan. Demak, kelin bo'lmoqchi degin. Unda meni bir yaxshi sinovimdan o'tish kerak. Sinovdan? Sizlarning davringlarda kuyovlar o'tardi-yu sinovdan. Ha. Kelinni qanaqa sinovdan o'tkazasiz? Menchi men zamonaviy ayolman. Men qizlarni sinovdan o'tkazaman. Давай, olib kir, kiyintir. Meni kelinimga o'xshatib qo'y, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Ketdik. Shuni ichkari kirsang, yani to'g'rida shkafda kiyimlar bor, xo'p? Xo'p. Bu Ha, yaxshimisiz? tariqali. Sanda ham gap ko'p. Tadam! Ana, kelinlikka yaraydigan bo'pti. Haqiqiy kelinga o'xshabdi. Bu Xo'p, buni unaqa ja qattiq qiynavormang. san qisib o'tir. Xotinlanishiga aralashma. Shuni xotinlarni ishiga aralashma desangiz bo'ladi-yu, qisib o'tir deyish shartmi? O'zim bilaman nima deyishi. Kim tur? Sinovlarga tayyormisan? Xavotir olmang buvi. Men любой sharoitga moslashaman. Ha. Ko'rasiz, shu qishloqda sizdan o'tib ketadigan ayol bo'laman. Eng oldi kelinlaridan men bo'laman. Yo'q, ey, mandan o'tasanmi? Ha, mayli, ko'ramiz. Ha, aytib qo'yay. Man 7 ta o'g'il tuqqanman. Voy. Hay, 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 Go'zal. hay. Go'zal. Go'zal, tur, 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 tur. Iya, Bu nima qilasiz yettita o'g'ilni aytib? Qo'rqitib yubordingiz, hushidan ketqizdingiz buni. Banna o'tmoqchi edi-yu bu xonimchangiz, a? Go'zal, Go'zal, ko'zingni och. Yaxshimisan? O'zingga keldingmi? Buvi, rostdan 7 ta o'g'il tuqqanmisiz? Albatta, 7 ta o'g'il tuqqanman. Lekin man 5 ta qiz tuqqanimni ham hali aytmadim. Obbo! Bu yo'q, hozirgi yoshlar ko'tara olmaydi bunaqa нагрузка ni. Nima aytasiz? Ey, sanjimdir. Hozir buvayni qilgan ishlarni aytsam, san ham o'zingdan ketib qolasan. Go'zal, Go'zal, o'zingniki? Buningchi hali beri turmaydi. Ertaga обед dan keyin tursa ham hali katta gap. Manda ko'p praktikadan o'tgan. 12 ta bolani eshitib, hali beri o'zi kelmaydi. O'zingizga keldingizmi? Keldim. Bo'lmasam ishni boshlaymiz. Ish? Hmm? Qanaqa ish? Ha, birinchi bo'lmoqsiz-u. Birinchi bo'ladigan odam o'zini ko'rsatadi. Birinchi vazifam sigir sog'ish. Bo'ldi, sog'ib tashlaymiz. Boshlang bo'lmasam. Ha. Bu yomon sog'adi. Ha, Sog'ib tashlayman. qani bir ko'raylikchi. Bo'pti, men sog'ib kelay. Ha. A? Ha, qayoqqa? Sog'ishga? Sigir sog'ishgami? Shunda boraverasizmi? A? Nima? Meni sigirim ahmoqmi? Indamaygina darrov sog'diradigan, a? Nimaga sog'dirmirkan? Olani ro'molni. Boshingga o'ra. U ro'molda mani hidim bor. Mani hidimni sigirim sezib, darrov sog'diradi. Ey, menga qara, men qishloq hayotini bilaman. Shunaqa qilmasa bo'lmaydi. Xo'p, Hozir men olib kelaman. Shunisini olsak bo'ladimi? Bo'laveradi. Bo'ldi. Mana, yarashdi. Siroch aka, buni hidini qarang. Nima qilgan hidiga? Manimcha o'sha doda o'tganlardan biri yuvilmagan bu. O, bu ataylab qilingan. Bu hidlar kelib turishi kerak-ku. Voy, menga qarang. Sigir aldasak bo'lmaydimi? Qanaqa ahvol deysan? Manda atir bor-da, hamma joyga sepib tashlaymiz. Sigir bo'lsa qayerdan ham bilardi. Mayli, yur. Yuring. Ey, ey, ey. A sigirni nimaga sog'asan? Bor olib kel. Ah, Mana sigirimni chelagi. Xo'p. Yaxshilab sog'ib kellaring. Aha. Ha. Bo'pti, yura qol. Qani ko'raylikchi sigir sog'ishingizni. Ha, tannozoyima. Qo'rqmaysanmi? Qo'rqaman sal. Ma chelakni ol. Hozircha qara. Men boshidan ushlab chalg'itib turaman, san sog'ib olasan, bo'ptimi? Yuvosh, go'zal. Yuvosh, go'zal. Go'zal? Yuvosh, yuvosh. Shunaqa erkalatyapman-da chalg'itish uchun. Tepmaydi keyin. Yuvosh, go'zal. Yuvosh, Siroj. Yuvosh, Siroj. Nima mani ismimni aytyapsan? Birubir bo'ldi. Rubr? Ha? Shunaqa sog'aman sezmaysan ham. Ishonaver. Umuman sezmaysan. Mani necha marta расход ga tushirgan, biron marta sezmay qolganman. Yaxshi bo'pti. Ey, Ay. Yur, yur, ketdik, ketdik. Ketdik, qochamiz. Hay, Kelmabdi. ha? Hay, nima Haligi bo'ldi? tepdi. Sog'dirmadi. Voy, mani sigirim tepdimi? Voy sigirim, ey, ha sigirim ha. Ha, nega sizlarni? Voy, voy, birlar achib ketdi. Voy. Endi o'zingga qimmatbaho atir sepib, haligi mani hidimni yo'qotaman deb o'yladingmi? Ha, olibdagina kelinim. Ha, mani sigirim ahmoq emas. Ha? Boshqalarning hidiga emas, faqat mani hidimga sog'diradi. Ey, tash oldimga. Hozir o'zim tanishtirib qo'yaman. Xo'pmi? Xo'p. Hap birinchi bo'ladigan kelin poshshamni o'zi, a? Boplang buva. Voy, ana bo'lmasam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi, buva? Ha? Ha? Qani? Buva, Ha? bugun qanaqa sinov berasiz? Bugunchi non yopamiz. Non. Ish qilib uni qo'lidanmi, oyog'idan boylab qo'yganmisiz? Yana sinovlardan qiynalib qochib ketgan bo'lmasin? Nima? Qo'l oyog'idan boylab qo'ying. Hmm? Xonim sen qochadimi? Hey! Qochib ketmasmikin deysanmi? Hmm. Qochib ketish uchun oldin buni uyg'otib olish kerak. Uyg'otish o'zi problema-yu. Bor. Suv olib kel. Hozir. Uyg'otish ko'rsatiya. O'rgan. Buvi, nima qilyapsiz? Hi? Qishloqda erta sahardan turiladi. Tur o'rningdan. Bugun non yopamiz. Nonni обед da ham yopsa bo'ladi-ku. Hey, tur o'rningdan. Hozir yopamiz. Qani, oldimga tush. Ana tandir. Hammasini tayyorlab qo'yibman. Tandirni ham qizdirib qo'yibman. Shundoq borasan-da, o'sha nonni tandirga solib yopsang bo'ldi. Xo'p. Ha? 10-15 minutda tayyor bo'ladi. Non pishgandan keyin menga olib kel. Xo'p. Ko'raman, xo'p? Xo'p. Uxlab qolmaysanmi? Yo'q, uxlamayman, yo'q. Bor oqa. Qara, o antga borsang qoplar bor. O'shani ajrat. Uni haligi yomonrog'ini мусор ga tashlab yuboramiz, xo'pmi? Xo'p. Aha. Voy, Uf. Bor, Aruningni uyg'ot. Obbo. Yana uxlab qopti. Go'zal. Go'zal. Tur oqa. Tur. Nima uxlayapsan? Uxlab qolibman. Non qani? Ana non. Shunaqa yopadimi? Nonni tashqarisiga emas, tandir ichiga yopiladi, ichiga. Noto'g'ri yopib qo'ydimmi? Voy, o'zim borsam bo'lmasmi deya. Nima qilding nonni? Men qizing emas, bu qizing meni sinovdan o'tkazyapti. Ko'ryapsanmi? Yo'q, nimaga men sizni sinovdan o'tkazaman? Voy, mani asabimni sinovdan o'tkazyapsan, ha? Endi nima bo'ladi buvi? Endi buyog'i butun umr nonni anavi magazindan sotib olasan. Bor anavi qoplarni yig'ishtirlaring. Ey. Voy, nonni ko'rsam.